aynan musofirlarga yordam berish va ularga qulayliklar yaratish degan bir vazifani qo'yibsiz shraf xurshedovich hozirgi loyihangiz baholanganda o'n million dollar summani ko'rsatib berdi hakerlar hakeрский atakalar bo'ldi to hozirgi kungacha siz ushbu loyihaga deyarli yarim million dollar ishlatgan ekansiz hozirgi kunda saksontadan ortiq davlatdan bizani dasturimizni ishlatishadi o'z biznesingiz orqali o'zbekistonda ham o'n to'rtta ishchi joy yaratib qo'ydingiz bemalol amerikadan turib yoki boshqa davlatdan turib ham o'sha qiynalib qolgan qarindoshlarimizgi ham yordam o'sha to'lovlarni amalga oshirib ya'ni kommunal xizmatlarini yoki sha boshqa xizmatlarni to'lagan holda ularga sal shunaqa o'zlariga bilintirmagan holda yordam bersak ham bo'lar ekanda immigrantlarga kerak bo'lgan qanaqa xizmat <laughs> bo'lsa o'shani xudo xohlasa shu appni ichiga kiritamiz musulmon bo'lmas degan xalq maqolini juda yam yaxshi eshitgansizlar bu maqolga yarasha statistika ma'lumotlar ham bor butun yer sharida yarim milliardga yaqin musofirlar bor ularning o'n foizi shu yerda amerika qo'shma shtatlarida istiqomat qilishadi xo'sh musofirlarga yordam beradigan it sohasidagi birorta biznes bormi ma? va mana shu biznesni o'zbekistonliklar yurg'izadimi yoki yo'qmi albatta ha assalomu alaykum hurmatli do'stlar missr otabek tv kanaliga va New yorkka xush kelibsizlar bugungi bizning qahramonimiz o'z vaqtida trak haydaganlar lekin keyinchalik unchalik pul keltirmaydigan lekin o'ziga juda katta qiziqish uyg'otadigan bir loyihaga u qo'l urib qo'ygan edi ushbu loyiha bo'yicha u UPayNet degan ilovani yaratgan edi u ilova hozirgi kunda bizning vatandoshlarimizga judayam katta yordam berib kelmoqda hozirgi kunda ushbu ilovadan saksonta davlatdan bizning vatandoshlarimiz foydalanishadi va bunday obunachilarni qolaversa mana shunday foydalanuvchilarni soni yuz mingdan ortgan xo'sh bu qanday o'zi start xo'sh bu loyihaga qancha pul ketgan va albatta qanaqa qiyinchiliklar bo'lgan qahramonimiz bilan hozir tanishamiz va barcha savollarni unga beramiz tanishing mehmonimiz mahmudov husraf husraf xurshedovich assalomu alaykum assalomu alaykum otabek aka vaalaykum assalom bilasizmi oxirgi paytlari barcha ijtimoiy tarmoqlarimga bir xil savol kelyapti va bu savolga javob berishdan charchadim shuning uchun siz ham charchang ozgina shu savol sizga mayli mayli olamiz sal boshqacharoq qilib beraman maylimi menga shunday savol keladi amerikaga qanday borsa bo'ladi sizga savol siz amerikaga qanday qilib kelgansiz amerikada shunday samolyotga biletni sotib olib samolyotga o'tirib kelish kerak demak mani javobim to'g'ri bo'lgan ekan samolyot orqali nechinchi yil kelgansiz o'zi amerikaga ikki ming o'n uchinchi yil kelganman o'ziz samarqand shahridan samarqandlikman ha judayam yaxshi demak ikki ming o'n uchinchi yilda bu yoqqa kelgansiz amerikaga ko'chib kelishdan oldin samarqandda qaysi sohalarda ishlardingiz men ikt degan sohada informatsion kommunikatsion texnologiya sohasida ikki ming oltinchi yilda paynet degan narsa chiqdi toshkentdan birinchi bo'lib olib keldik samarqandga keyin mana bu sotiviy operatorlar diller saloni ochildi shularni hammasini biza tashkil qilganmiz samarqandda juda ko'p tochkalarimiz bor edi ya'ni shu sohadan chiqqan odam demak uh, it sohasi siz uchun begona soha bo'lmagan ekanda to'ppa to'g'ri ha shunday demak ikki ming o'n uchinchi yilda siz amerikaga ko'chib keldingiz adashmasam xuddi hamma vatandoshlarimizga o'xshab nyu yorkka shunday nyu yorkka keldiz va shundan boshlab mana informatsion texnologiyalarni ko'rdingiz endi paynetni yurg'izish ham siz birinchilardan bo'lgan ekansiz samarqandda demak bu qanaqadir bir obro' bir e'tibor endi yani shundoqqina mana nyu yorkka kelib qoldiniz hammamizga o'xshab hech kimmiz bu yerga kelgan paytimizda hamma narsani noldan emas minus noldan boshlashga to'g'ri keladi o'sha şey minus nolni nimadan boshlagansiz amerikada birinchi kelganimda to'g'risini aytsam ozgina qiyin edi men uchun chunki men birinchi xorijiy davlatim bu amerika bo'ldi ha bundan oldin boshqa davlatlarga borib bo'lgansiz yo'q birinchi xorijiy davlat amerika kelganimda de... boshqa til boshqa urf odat boshqa oshxona boshqa shaharda keldim davlatda şün, shuning uchun панический ataka bo'lgan manga bir kim necha oy ishlaolmaganman keyin sekin sekin ishlaganman birinchi ishim avtomoynik bo'lgan toyota salonida uh, moshinalarni yuvardik shunaqa keyincha uh -huh. keyin sekin sekin boshqa ishga o'tdik uh, mercedes benz degan uh, bruklin mercedes benz salonida ishladim ikki yil keyin o'sha paytda bitta hodisa ro'y berdi bizada har kuni to'rtta beshta trak kelardi to'qqiztadan moshina yangi moshina olib kelardi o'shalarni man qabul qilib oladigan odam edim o'sha trak driverlar deymiz o'shalar bilan do'stlashib qoldikda de. demak trak man yana tushuntirib o'taman amerikadagi vatandoshlarimiz yaxshi biladi o'zbekistondagilarga trak bu katta yuk mashinasi bo'ladi to'g'rimi trak driverlar demak mana shu yuk mashinalarini haydovchilari shunday o'sha bitta do'stim aytdiki nechi pul topasan deb ustimdan kuldi o'zi uncha yaxshi kiyinmagan men aytdim keyin hay sakkiz yuz dollar topaman oyiga haftasiga то естu o'sha paytlar sakkiz yuz dollar нормальны edi nechinchi yil o'n uchinchi yil ikki ming o'n uchinchi yilda bir haftaga sakkiz yuz dollar topish bu yaxshi edi keyin san nechi pul topasan desam u to'rt ming deb uh, kulib yubordi de. to'rt ming deb man o'sha deb o'ylagandim lekin u net profitni aytayotgan ekan ya'ni расходаrdan tashqari to'rt ming topar kan har haftasi şey demak o'sha to'rt mingni ichida расходlar ham bo'lgan to'g'rimi yo'q net shuncha pul topar ekanda o'shanda man o'zimga maqsad qilib qo'ydimku man ham shu ishni qila olaman chunki man ko'rardim nima ish qilayotganligini ularni uncha qiyin emas edi men uchun keyin borib o'sha сиделni o'qib o'qib oldik bir to'rt besh marta tushib imtihonlardan cdl bu o'sha katta yuk mashinalarini haydashga bo'lgan maxsus haydovchilik guvohnomasi to'g'rimi to'ppa to'g'ri shunday demak siz ham xuddi el qatori trak biznesida shug'ullangansiz to'ppa to'g'ri ikki ming o'n oltinchi yil shu bilan trakka chiqib keldik ketdim hayotingizda ikki ming o'n oltinchi yil eng tarixiy yil desa ham bo'ladi to'g'rimi bo'ladi bo'ladi chunki aynan ikki ming o'n oltinchi yilda siz chet elda istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz uchun bir katta qulayliklarga ega bo'lgan ilovani yaratdingiz shunday ya'ni adashmasam you pay net to'ppa to'g'ri bu ilova haqida bizga aytib bersangiz birinchidan nima sabab bo'lgan aynan you paynetni yaratishingizga va buni qisqacha tarixini bizga aytib bersangiz ho'p bo'ladi birinchi nimadan bo'lmasdan boshlaylik e, g'oya qayerdan kelganligi masalasi bo'yicha men e, 2013 yil e, kelganimda Amerikada shu otam bilan har zamon gaplashib turardim u paytlar mana bu hozirga o'xshagan e, imo e, telegram yo shu messengerlar, yaxshi messengerlar yo'q edi whatsapp bor edi u ham faqat перепиska bor edi telefon qila olmasdik va ularni ko'rishni xohlasam skype bor edi skype ham juda qiyin masala edi chunki o'zbekistonda e, скоroсть yaxshi em emas edi internetga internetga ha keyin otamga telefon qildim otam bilan gaplashayotgan payt aloqa uzilib qoldi keyin yana boshqatdan qilsam nimaga uzilib qoldideb telefonlarda pul tugagan ekan o'shandan keyin e, rosa qidirdim shu o'zimizni paynetga o'xshagan endi u paytda kirish qo'ng'iroqlariga ham pul to'lanardidu to'ppa to'g'ri ha ha shui menimcha yo'q man yana anaqa bilmayman lekin входящийda faraz qilaylik bir dollar pulingiz bo'lsa agar şey, siz yarim soat gaplashsangiz bir yarim dollar bo'ladigan bo'lsa o'sha bir, şey, bir dollarni e, teng gaplashgan vaqtingizda kesib qo'yardim ya'ni otamga paynet qilish istagida internetdan nimani e, qidirdim shu shunga o'xshagan sevi imkoniyat imkoniyatni keyin necha soat o'tirib topolmadim ertasimi indinga bitta servis topdim u ham juda katta kompaniya ekan juda qimmat narxlari qimmat tushunarsiz e, e, immigrantlar uchun mo'ljallanmagan ingliz tilini yaxshi bilish kerak e, ishqilib ko'p minuslarni ko'rdim chunki man aynan shu sohadan chiqdim o'sha e, payt g'oya keluvdi man bir kun shunaqa ishni o'zim qilaman tashkil qilishim kerak deb keyin ularga telefon qildim ingliz tilini bilmaganim sababli oddiy verifikatsiyadan ham o'tolmadim va nihoyat pul to'lolmadim do'stimga chiqib uni iltimos qilib u otamga pul o'zbekistondan tashlab shunaqa qilandimda shu g'oya shu yerdan chiqib kelgan o'sha paytda necha soat vaqtingiz ketgan o'sha servis qidirishingizga u servisdan verifikatsiya o'ta olmaganiga va keyin o'rtog'ingizni topib o'rtog'ingiz orqali payne to'lashingizga nechi soat ketgan uch kun to'rt kun vaqtim ketgan ha uch kun to'rt kun hozirda siz shunaqa bir ilova yaratib qo'ygansizki upaynet hozirda o'zbekistondagi yaqinlarimizga demak birorta to'lovni amalga oshirmoqchi bo'lsak kommunal to'lovmi yoki telefongami nechi soniya vaqt ketadi birinchi marta agar yangi kliyent bo'lib kelsa agar mijoz bo'lib kelsa agar buni verifikatsiya tartibi bor bir minut ikki minut besh minutgacha keyin bitta verifikatsiya bo'lgandan keyin to'rt besh olti sekund ichida pul yetib boradi judayam yaxshi endi bizga aytib bersangizchi shu nechinchi yilda siz yupaynet loyihasini ustida ishlashni boshlagansiz ikki ming o'n to'rtda boshlaganman bu upaynet degan loyiha boshqa bitta kattaroq loyihani ichida edi сайт узбекских иммигрантов amerika degan saytimiz bor edi uzre dot com o'shani ichidagi bitta bu kichkina loyihacha bor edi o'sha va nechinchi yildan boshlab bu loyiha bir mustaqil loyiha bo'lib ishlashni boshladi o'n oltinchi yilda alohida kompaniya ochib alohida proyekt bo'lib chiqdi u uni ichidan bu loyihaga qancha puliz ketdi va birorta boshqa investorlar ham jalb qilganmisiz Uh, bu loyihaga ge hozirgacha bir to'rt yuz ming dollarga yaqin pulim ketdi o'sha boshidan hisoblasak bu taxmin ikki ming o'n to'rtinchi yildan boshlab shunday uh uh, va investor investor yo'q bizaga o'zimiz o'zim hammasini qilyapman kechirasiz sizga sal shaxsiyroq savol beraman demak ikki ming o'n to'rtinchi yildan boshlab to hozirgi kungacha siz ushbu loyihaga deyarli yarim million dollar ishlatgan ekansiz şey. o'zizni pullaringizdan to'g'rimi to'ppa to'g'ri endi savol plyusga ham o'tdizmi endi daromadga ham o'tdizmi yo sal hali daromadga o'tishga yana ancha bormi ha plusga chiqdik deyarli qachondan boshlab shu yildan boshlab plusga chiqdik juda judayam yaxshi demak plusga chiqqaningiz bu shu ilovaga bo'lgan ehtiyoj katta ekan degani to'ppa to'g'ri xo'sh yu pay ilovasini qanaqa afzalliklari qanaqa pluslari borki chet elda istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz uchun bizani ilovamizni afzalliklar afzallik tomonlari bu birinchi navbatda yigirma to'rt soat yetti kun yoki uch yuz oltmish besh kun ishlaydigan timimiz bor ya'ni mijozlarga xizmat xizmat ko'rsatish va ularni qo'llab quvvatlash qo'llab quvvatlash markazimiz bor ular to'rtta tilda gaplashadi qaysi tillarda ingliz rus o'zbek tojik tillarida uh -huh. chunki men uchun eng katta bo'lgan muammo e, amerikadagi servislar birontasi immigrantlar uchun yaratilmagan edi bizani dasturimiz ham o'sha immigrant yordamchisi deb biza o'zimizga shior qilib olganmiz hamma narsa immigrantlar uchun bo'ladi dasturda uh -huh. demak o'zbekistondagi qarindoshlarimizga yaqinlarimizga do'stlarimizga qanday yordam bersak bo'ladi aynan upaynet ilovasi orqali qanaqa to'lovlarni biz amalga oshirsak bo'ladi uh, mobil aloqa uchun to'lovlar ya'ni qaysi kompaniya bo'lishidan qatiy qat'iy nazar to'ppa to'g'ri uh, farqi yo'q demak sizlarda qanaqadir u kompaniyalar bilan shartnomalar bormi to'g'ri ha bizada to'g'ridan to'g'ri shartnoma bor ular bilan uh, va shu jihat uh, aynan shu uchun juda tez скорость juda tez o'tadi judayam yaxshi demak amerikada turib yoki boshqa davlatlarda turib biz o'zbekistondagi yaqinlarimizni to'lovlaridan biri bu mobil telefon uchun mobil aloqa uchun bemalol pul to'lashimiz mumkin shunday sizni ilovangiz orqali yana qanaqa to'lovlar kommunalllar suv kommunal to'lovlarsuv ya'ni elektr energiya gaz домашний telefon musorni chiqarishmi sovuq suv issiq suv va hokazo mm. juda ko'p narsa uchun to'lash mumkin internet uchunchi internet uchun ham to'lash mumkin elliktadan mm. ko'proq provayderlar bor цифровой телевидение uchun to'lash mumkin har xil e, doneytionlar bor eng e, популярniysi mehrli qo'llar odamlar shu e, nimada bizada e, hayitlar bo'lsa agar e, e, juda ko'p e, doneysion bo'ladi e, o'sha biza orqali o'tkazadi pullarni demak donation bu xayriya ishlari demoqchisiz to'g'rimi shunday shunday ha xayriya ishlariga o'sha o'zbekistondagi katta katta xayriya tashkilotlariga odamlar pul o'tkazishadi demak biz amerika qo'shma shtatlarida istiqomat qilishimizga qaramasdan va shu yerda yashashimizga qaramasdan bemalol o'zbekistondagi qarindoshlarimizni har qanday to'lovlarini mana shu ilova orqali amalga oshirishimiz mumkin to'g'rimi to'ppa to'g'ri faqat aqsh uchun bunaqa qulaylik bormi yo boshqa davlatlardan turib ham o'zbekistondagi o'sha qarindoshlarimizni şey, to'lovlarini amalga oshirishimiz mumkinmi mu? yo'q faqat aqsh uchun emas dunyoning istalgan e, joyidan davlatidan e, pul o'tqazsa bo'ladi faqat qo'ligizda internet bilan telefon bo'lsa kifoya hattoki o'zbekistonni o'zida ham borsa bu ishlaydi va pul o'tqaza olasiz keyingi savol nechta davlatdan hozirgi kunga qadar bizning vatandoshlarimiz ushbu ilovani yuklab olishgan hozirgi kunda saksontadan ortiq davlatdan bizani dasturimizni ishlatishadi judayam yaxshi o'zi hozir mana biz natija haqida gapiryapmizda ya'ni bu hozirda plyusga o'tganiz saksonta davlatdan ortiq bo'lgan joylardan bu ilovani bemalol yuklashlari lekin endigina mana shu ilovani demak ochgan paytingizda qanaqa muammolar bo'lgan texnikaviy muammolardan tashqari albatta ha qiyinchiliklar ham bo'lganmi albatta bo'lgan albatta bo'lgan buni ochish uncha qiyin bo'lmagan saytni chunki man o'zim o'sha programmistlar dasturchilar bilan ishlashni bilardim shunaqa tajribam bor edi o'zbekistonda shuning uchun ochishga bir uch to'rt oy deganga ochdik lekin yana olti oy o'tgandan keyin hakerlar hakerskiy atakalar bo'ldi o'sha uchun biza ular uchun tayyor emas edik to'g'risini aytsam o'sha payt ikki ming o'n oltinchi yil noyabrlar edi menimcha kim necha ming dollarga bizani tushtirgan o'sha o'g'irlangan kreditga kredit kartalarni ishlatgan o'shalar orqali men bitta bankdan ayrilganman eng yaxshi bankdan bank biza bilan ishlamagan o'shandan keyin tak, так как biza o'sha high risk biznes kategoriyasiga kirganmiz men o'ylaymanki uh hamma -huh. biznesda shunaqa bo'ladi o'ziga yarasha qiyinchiliklar bo'ladi lekin sekin sekin hammasidan o'tganmiz tushunarli bir iltimosim bor edi bizni ko'rib turgan vatandoshlarimiz agarda ushbu you pay net ilovasidan foydalanmoqchi bo'lsa birorta bizga skidkangiz bormi albatta bor albatta bor qanaqa xohlasangiz bironta kod qilib qo'yamiz nimaga desangiz qo'yamiz o'sha promo kodni qo'ysalar misol qanaqa skidka bo'ladi ularga qilayotgan оплатasidan komissiya bo'lmaydi misol demak o'sha birorta to'lov amalga oshirmoqchi bo'lsa o'shanda albatta o'zini komission summasi bo'ladi to'g'rimi komissionfiy bo'ladi o'shandan birinchi martasiga siz ozod qilasiz to'g'mi shunday juda yam yaxshi unda kamtaronalik qilib ushbu promokodga otabek bo'ldi degan so'zni qo'shsak bo'ladimi albatta bo'ladi ha men bugunni o'zi borib shuni hal qilaman xudo xohlasa tomoshabinlar ko'rsa agar otabek so'zini kiritsa agar o'sha birinchi komissiya birinchi to'lov komissiyasi bo'ladi hurmatli bizni ko'rib turgan vatandoshlarimiz demak har ehtimolga qarshi ushbu videoni tagida men yu ilovasiga ssilkani qoldiraman va agarda siz chet davlatlarda istiqomat qilayotgan bo'lsangiz va o'zbekistondagi yaqinlaringizni to'lovlarini amalga oshirmoqchi bo'lsangiz ya'ni bundan oldin aytib o'tganimizdek bu kommunal xizmatlar yoki mobil aloqa uchun yoki internet provayder uchun siz demak bemalol ushbu ilovadan foydalanishingiz mumkin va agarda otabek degan promokodni ishlatsangiz sizdan birinchi to'lovingizda demak komission demak xizmatga uh, mo'ljallangan uh, pul olinmaydi va shuning uchun o'shu narsani unutmanglar bizga bo'lgan qulayliklar uchun sizga katta rahmat salomat bo'ling demak shu kunga qadar saksondan ortiq davlatlarda istiqomat qilayotgan bizning vatandoshlarimiz yu pay net ilovasini ilovasidan foydalanishadi to'g'rimi va foydalanuvchilarni soni yuz mingdan ortgan bu, albette, Lekim, manam, çe, bu neticede, ki, albatta yaxshi natija lekin manimcha bu natijada to'xtab qolish niyatingiz yo'q qanaqa yaqin kelajakka rejalaringiz bor albatta to'xtash niyatimiz yo'q rejamiz katta amerikada biz 47 amerika, da Şim, digeniki, biza bilamiz qirq yetti millionta immigrantlar bor amerika migrantlar davlati hisoblanadi shu bu deganiki bizani bozorimiz juda katta bizlar hozir allaqachon nafaqat o'zbekiston balki qirg'iziston tojikiston qozog'iston armeniya gruziya rossiya ukraina belarusiya tурциyя afg'onistonlar uchun ham pul to'layapmiz ya'ni bizadan e, faraz qilaylik yuz mingta o'zbekistonliklar agar yuklab yukla, yukla, bo'lgan bo'lsa agar уже kim necha mingta boshqa davlat vakil, e, vakillari ishlatyapti bizani programmada shuning e, uchun kelajakda e, biza o'sha hamma davlatlarni qo'shmoqchimiz va katta bo'lmoqchimiz tushunarli demak nafaqat sobiq sovet ittifoqi respublikalari balkim boshqa davlat vakillari ham bemalol mana shu ilovadan foydalanishadi va kelajakda ushbu geografiyani demak siz yana kengaytirmoqchisiz bilasizmi man shunaqa bir texnofob odammanda texnika bilan uncha do'st bo'la olmayman shuning uchun manga o'xshagan texnofoblar yetarlicha mana bizga o'xshaganlarga shunday telefoningizni ochsangizda noldan ko'rsatib bersangiz qanaqa qilib biz upaynet ilovasini o'zimizga yuklashimiz mumkin boshida qanaqa qilib verifikatsiyadan o'tishimiz mumkin va qanday qilib uni biz ishlatishimiz mumkin shunday hozir telefoningizni olib bizga hammasini ko'rsatib berish imkoniyatingiz bormi albatta imkoniyatim bor marhamat так mana play marketga boramiz maniki mani telefonim android samsung upay upaynet yoki yupay nuqta net yozsak chiqadi mana bizani e, dasturimiz buni yuklab olamiz mana yuklab bolon, yukla, olgandan keyin ochamiz xohlasa uh, nomer telefon orqali kirsa bo'ladi ro'yxatdan uh, o'tib xohlasa google yo facebook orqali ro'yxatdan o'tib ichiga kirsa bo'ladi ichiga kirgandan keyin birdaniga o'sha davlatlar ro'yxati chiqadi which country service you are going to top up? ya'ni qaysi davlat xizmatidan foydalanmoqchisiz degan savol bo'ladi biza o'zbekistonni tanlaymiz o'zbekistonga kirib uh, faraz qilaylik o'sha uh, şey, utility bills meniki ingliz tilida turibdi to'rt uh, xil tilda tarjima qilib turing bo'lmaa o'zbek tiliga hozir o'zbek tilida o'tkazamiz change language o'zbekcha kommunal xizmatlarga kiramiz faraz qilalik mana elektr energiya svet uchun man pul to'lamoqchiman hudud samarqand uh, rayon siyob yozilgan yes, yani, rus tilida bo'ladiu akkaunt ma'lumotlari deb bossangiz o'sha schotida qancha pul borligini aytadi mana adhamov ko'chasi ya'ni manzillari bilan chiqadi shu sharofiddinov sherzod kimni nomida nechi pul oldindan to'lovi bor nechi pul to'lash bu sizdan davom etishni bosamiz faras qilaylik mana test uchun o'n ming so'm mana bu yerda promo kod degan joy bor promo kodni yani bossangiz ustiga chiqadi mana shu yerda misol e, boya aytganimizdek otabek deb yozishsa komissiyonniysi yo'q bo'ladi o'sha yuzga yuz o'tadi hozir u promo kod yo'q shuning uchun bu ishlamaydi davom de. ettirish bu yerda mana kredit karta maniki bor allaqachon man, bir marta kiritilgan shuning uchun e, bir marta kiritilgandan keyin птичкаga bossa u e, xotirasiga olib qo'yadi keyingi safar birdaniga tayyorii chiqaradi google play orqali to'lasa bo'ladi apple pay orqali to'lasa bo'ladi dunyoning bir yuz o'ttiz beshtadan ko'proq davlatlarini kartasini oladi nimamiz dasturimiz paypal orqali to'lasa bo'ladi mana kartaga bosamiz shuncha yana tekshirish kerak deb nimani chiqaryapti to'lovni bossak mana bir ikki uch to'rt deganga o'tdi mana kvitansiyasi chiqdi muvaffaqiyat bo'ldi siz ishlab chiqargan ilova upaynet albatta moddiy tomonlama juda katta foydasi bor lekin har qanday uh, sohani nafaqatgina moddiy tomonni o'ylashimiz kerak balki ma'naviy tomonini ham xo'sh yupaynetni ma'naviy tomondan qanaqa bir afzalliklari bor bilasizmi shu yerda men o'zimni shaxsiy misolimni keltiraman meni o'zimda oltita xolam bor uchta tog'am bor uchta ammam bor yana uchta ikkita hozir qolganlar amakilarim bor avlodimiz juda katta o'shalarga qanaqadir bayram bo'lsa agar besh dollar yoki o'n dollar kichkinagina summa bo'lgan summa bizlar uchun lekin ular uchun o'sha kunni belgilab beradigan nima bir holat bo'ladi ular shu ozgina summani yuborgandan keyin siz biladiki что siz ular haqida o'ylayapsiz shu uh, manimcha uh, ma'naviy tomoni deb o'ylayman bu ishimizni o'sha to'lovni yuborgan paytingizda oila uh, vakillaringizga oila a'zolaringizga demak siz birorta sms ham yozib qo'yib yuborsa bo'ladimi aynan hurmat hmm. bilan o'g'lingiz yoki ukangiz yoki jiyaniniz deb albatta bo'ladi ha shunaqa imkoniyat bor yuborayotgan faqat сотовый nomerlarga sms yuborsa bo'ladi boshqa to'lovlar kommunal to'lovlarga yo'q bu narsa o'zi mana siz it sohasini ya'ni informatsion texnologiyalar sohasini tanlagansiz aytingchi informatsion texnologiyalar sohasida tadbirkor bo'lish qiyinmi ha ikki xil javob bersa bo'ladi bu savolga ham qiyin ham qiyin emas lekin men uchun ozgina qiyinroq kechgan chunki Uh, men boshida kelganimda ishlab asosiy ishim bor edi ishlashim kerak edi o'n uh, soat o'n ikki soat ishlab kelib uyga kelib yana ikki soat uch soat ba'zan to'rt soat besh soatga kechasi bilan ishlashga to'g'ri kelardi ya'na aynan uh, shu so, uh, proyektlarni amalga oshirish uh, uchun ozgina qiyin bo'lgan lekin uh, agar odamda tadbirkorlik uh, nimasi bo'lsa agar nima deydi u tadbirkorlik скlonнoсть uh, deyiladiku bo'lsa moyilligi bo'lsa agar albatta u odam uchun osonroq bo'ladi chunki men o'zim shaxsan kod yozishni bilmayman lekin o'sha dasturchilarni birga qilib o'sha tashkillashni yaxshi bilaman demak o'sha yaxshi dasturchilarni bitta joyga yig'ib ularga vazifani berib o'sha vazifani talab qilishni bilasiz shunday to'ppa to'g'ri lekin katta bir momenti bor dasturchilar bilan ishlash oson emas chunki dasturchilarning men bilishimcha hammasida qanaqadir boshqacha xarakter bo'ladi boshqa boshqacha o'zini dunyosi bo'ladi va o'zini dunyosi bo'ladi qisqacha qilib aytganda to'g'ri ularni bir joyga jamlab ularni yillar davomida ishlash ozgina qiyinroq shu tomon shu jihatini ham aytib o'tsak joiz deb bilaman manimcha bu har qanday sohada bo'lsa kerak lekin ayniqsa shu dasturchilarda shunaqa bo'lsa kerak a to'g'ri juda qiyin husraf xurshedovich hozirgi loyihangiz baholanganda 10 million dollar summani ko'rsatib berdi bu albatta juda ham katta loyiha endi har qanday katta loyihada albatta sherikchilik degan narsa bo'ladi siz mana shu biznesda o'zizmisiz yo birorta sheriklaringiz ham bormi bu biznesni men o'zim boshlaganman lekin biz bilamiz shu dasturchilar bilan ishlash juda qiyin o'sha katta dasturchimiz mana yaxshi jo'ram bo'ladi yigirma yillik jo'ra u angliyada o'qib kelgan o'sha mit degan vest vinchestermi shunaqa nimani universitetni o'qib kelgan o'sha do'stim bilan yonimga bi olib man uni partnyor qilganman juda yaxshi bola o'sha do'stimiz programmistlarni kattasi bo'ladi o'sha boshqa programmistlarga xo'jayin desak ham bo'ladi lotin tilida shunaqa bir maqol borki apopu wax day agarda o'zbek tili tarjima qiladigan bo'lsak xalq fikri xudo fikri aytingchi aynan you pay net ilovasi bo'yicha xalqni fikri qanaqa uh, xalqning fikri juda yaxshi uh, men buni nimadan aytayapman? har oyi 10 ta mijozlar bilan shaxsan o'zim 5 minut 5 minut gaplashib ularning fikrini bilmoqchi bo'laman kim bilan gaplashmagan bo'lsam hammasi juda yaxshi fikrda bir ikki uch oy oldin bitta juda ham ta'sirchan voqea bu, bo'ldi o'sha intervyu nimasidan orqasidan bittasi aytdi e, ikkita uchta ahvoli og'irroq qarindoshi bor ekan o'shalarniki ulardan pul olmas ekan uyaladi pul olishga uyaladi uy, shunday pul so'rashga uyalar ekan lekin u e, odama trak, traktda ekan traktdan turib o'sha hamma svet gaz suv telefonlari internetlari uchun pul to'lab qo'yib ularga aytmas ekan что işte men to'ladim deb aytmas ekan shu odam chiqib juda katta minnatdorchilik qildi juda yaxshi narsani o'ylab chiqibsizlar deb va nimadan bilsak ham bo'ladi bizaga beradigan baholardan o'sha hamma yoqda bizardan beshdan to'rt o'ndan to'qqiz baho olishgan bizd demak besh yulduzli sistema o'sha besh yulduzli sistemada sizda to'rt o'ndan to'qqiz shunday ha juda reytingimiz katta shu jihatdan demak bizni xalqimiz o'zi uyalchang xalqda ba'zida kerak bo'lsa ham o'sha nochor bo'lsa ham qiyin vaziyatga tushib qolsa ham qarindoshini bezuvta qilmay deydi va aytgisi kelmaydi o'sha qiynalganini shunaqa holatda demak bemalol amerikadan turibmi yoki boshqa davlatdan turib ham o'sha qiynalib qolgan qarindoshlarimizni ham yordam qis o'sha to'lovlarni amalga oshirib ya'ni kommunal xizmatlarini yoki o'sha boshqa xizmatlarni to'lagan holda ularga sal shunaqa o'zlariga bilintirmagan holda yordam bersak ham bo'larkanda to'ppa to'g'ri ha bo'ladi albatta bo'ladi bunaqalar juda ko'p deb o'ylayman men chunki agar bu darajada bo'lmasa agar bunaqa pопpuлярный bo'lmasdi kim necha mingta trak driverlar bor men o'zim trak sohasidan chiqqan odamman hmm. juda ko'p do'stlarim hammasi ishlatadi va do'stlariga aytgan shu nimagacha holatga kelganga qadar biza biron joyga reklama qilganimiz yo'q shu yaqinda reklama o'sha boshqa davlatlarni qo'shgandan keyin reklamani ustidan ishlayapmiz ish olib boryapmiz hammasi sarafanda reklama ya'ni yaxshi mahsulotga sifatli mahsulotga reklama ham kerak emas deganlaridek shunday shunday endi ishchi jamoangiz haqida gapirib bersangiz nechta odam ishlaydi sizda ular qayerda o'zi ofis sizlarda joylashgan bizada yigirmata odam ishlaydi o'n to'rt kishi biza bizani o'sha o'shati de, deyiladi timimiz yeah. um, komandamiz in house deyiladi in house ya'ni manga ishlaydi ular ular o'zbekistonda uh, qolgan uh, olti kishi ular frilanser qachonki bizaga kerak bo'lsa keladi ishini qiladi ketadi ya'ni ular boshqa davlatdan chet davlatlardan ukraina demak siz hozirda uh, aqshda turib o'z biznesingiz orqali o'zbekistonda ham o'n to'rtta ishchi joy yaratib qo'ydingiz shunaqa desa bo'ladi shunday to'ppa to'g'ri shunday xudo xohlasa yana boshqa davlatga davlatlarni qo'shyapmiz yana olti yettita odamni olishimiz kerak o'sha support teamga bundan ham katta bo'lamiz xudo xohlasa it sohasidagi barcha startaplar uch yilgacha aynan shu statusda hisoblanadi sizni loyihangizga besh yil bo'ldi lekin haligacha start statusida aytingchi besh yildan keyin o'z loyihangizni qay tarzda ko'rmoqdasiz to'g'ri aytingiz biza hali ham startap bosqichida chunki biza ikki ming o'n oltinchi yil ochgan bo'lsak ham ikki ming o'n to'qqizinchi yilgacha men o'zimni asosiy ishim bor edi trak kompaniyam bor edi ba'zan o'zim trak haydardim o'sha hamma narsani o'zim qilishga to'g'ri kelganman Uh, faraz qiling soat ikkiu uch to'rtda telefon bo'lsa ham telefonni ko'tarib men uh, thank you for calling pinet how can i help deb javob berardim uydagilar telefon qilsa ham uh, ha farqi yo'q <laughs> yo'q man bilardimda mijoz qilyaptimi yo'qmi chunki faraz qiling yaponiyada qarayb um, o'n ikki soat farqi bor amerikada ularda um, kunduz bo'lsa bizada kechqurun bo'ladi uh, buni yana boshqa ishlari bor hammasini o'zim qilardim ikki ming o' o'n to'qqizinchi yilga kelib men yo trak kompaniyani olib borishim kerak edi yo bu loyihani chunki bu loyiha kattalashayotgandi shuning uchun bu loyihadan pul kelmasdi lekin men yaxshi ko'radigan loyiha o'zim biladigan loyiha trakda pul bor edi lekin man trak haydashni yomon ko'raman haligacha man yaxshi ko'rmayman oson ish emas shuning uchun oxir oqibat nimani oldik tan oldik что işte, shu startupni olaman deb va ya'ni siz daromad keltiradigan emas ya'ni o'zizga qiziq bo'lgan loyihani to'ppa to'g'ri ha shunaqa bo'ldi va nihoyatda xursandman o'sha uyimda turib bemalol ishimni qilaman xohlagan joyga boraman va hokazo internet bo'lsa bas keyingi savolingiz besh yildan keyin qanday ko'rasiz degan savolingizga men shunday javob beraman o'sha immigrantlarga kerak bo'lgan qanaqa xizmat bo'lsa o'shani xudo xohlasa shu appni ichiga kiritamiz eng yaqinda bo'ladigan narsa bu uh, pul o'tkazmalari bo'ladi xudo xohlasa shu telefoningizdan uydagilarni telefoniga pul o'tkaza oladigan darajada bo'ladi usraf xurshedovich o'zbek xalqida bir chiroyli maqol bor musofir bo'lmaguncha musulmon bo'lish qiyin siz o'z startapngiz bilan aynan musofirlarga yordam berish va ularga qulayliklar yaratish degan bir vazifani qo'yibsiz mana shu barcha sizni boshlagan ish ishlarigizda men omad tilab qolaman va xudo xohlasa kelajakda sizni startapingiz shunaqa bir rivojlangan va butun dunyo tanigan bo'lsinki dunyodagi barcha musofirlarga yengilliklar yaratadigan bir loyiha bo'lsin hurmatli obunachilar har ehtimolga qarshi men ushbu videoni tagiga upaynet ilovasiga сsыlkani tashlab ketaman va promokod otabek lotin harflarini yozib qo'ysanglar birinchi to'lov uchun sizlardan hech qanaqa komissiya haqqi olinmaydi yana bir bor tashrif uchun va vaqt uchun bizga ajratgan vaqt uchun katta rahmat salomat bo'ling qadrli do'stlar ushbu suhbat sizlarga yoqqan bo'lsa iltimos sizlardan bitta layke o'rgilib ketsin faqat dislak bilan adashtirmagan holda eslatib o'taman bizda yangi ikkita kanal bor bu mister otabek intervyu va mister otabek times In intervyu kanalida siz barcha eksklyuziv suhbatlarni tomosha qilishingiz mumkin times kanalida esa ijodimni ilk namunalarini va bizni asosiy mister otabek tv kanaliga hozircha bepul obuna bo'lishingiz mumkin buning uchun ushbu videoni tagida qizil tugmacha bor rus tilida yozilgan подписаться ingliz tilida o'zbek tilida obuna bo'lish o'shani shundoqqina bosib qo'ysanglar oldida qo'ng'iroqcha ham bor uni ham bosib qo'ysanglar demak har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi mister otabek tv kanalida yangi video qo'yildi deb nima ham derdim mister otabek tv kanalida va new ko'rishguncha